Didingizga moslashadigan televizor ko'rganmisiz? Mana u. Bu Frame TV bizning milliy mahsulotimiz, bizning bozorimiz va bizning tomoshabinlarimiz uchun yaratilgan. Siz shunchaki uni yoqasiz va hammasi tayyor. Kanallar, ilovalar va onlayn kinoteatr orasida almashtirishning keragi yo'q. Hammasi bir joyda, bir interfeysda. Ya'ni siz hech qayerga chiqmasdan kerakli narsani bir interfeysda almashtirasiz. Frame TV siz ko'rgan narsani eslab qoladi, didingizga moslashadi va sizga haqiqatdan mos keladigan kontentni taklif qiladi. 50 mingdan ortiq filmlar va seriallar, 100 dan ortiq telekanallar. O'zbek, rus, ingliz tillarida filmlar, seriallar, multfilmlar va anime. Kirish qismini o'tkazib yuborishingiz mumkin. Когда-то time. Мир наш был так юн bo'lganki, kunduzlari quyosh porlamagan. Lekin unda There was light. YouTube, brauzer va istalgan ilovalarni yuklab olish imkoniyati ham bor. Frame ilovasiga kiring, bitta akkaunt oching va 3 tagacha qurilmani bepul ulashingiz mumkin. O'zingizga mosini tanlang. 55, 65, 75 va 86 dyuym. Yotoqxonangiz, oshxonangiz, mehmonxonangiz, hatto showroom uchun ham bor. Menda hozir 55 dyuym. 4K tasvir, aniq, yorqin, jonli, keng ko'rish burchagi, istalgan joydan ideal ko'rinadi. Televizor qotmasdan tez yonadi. Va eng yoqimlisi, siz Frame televizorni sotib olganingizda 1 yillik Frame onlayn kinoteatr abonementini sovg'a sifatida qo'lga kiritasiz. Televizor sotib olasiz va darhol hammasini qo'shimcha to'lovlarsiz tomosha qila boshlaysiz. Shunday televizorni xohlaysizmi? Unda frame.uz saytiga kiring va ariza qoldiring.